Selam dostlar, bugün sizlerle Lider Minecraft. Bugün bize Minecraft'ta mutant zombiler, shunaqa moblarni o'ldirib ko'ramiz, tekshirib ko'ramiz. Qani unda ketdi. Qani mana bugün bize hayajonlanib ketyapman, shuning uchun kulyapman. Tuxumga kelamiz. Bu qaranglar, vashing realga o'xshab ketibdi desam aldayapman. Qilichi ham bor buni aytgancha. Qilich deymanmi? Ha, mana. Ham menga buni sariq yoqmayapti. Shunisi menga yoqmayapti. Mana bo'lmasa qatib ketyapti yo. Ping kuchayib ketdi. U qarang. Uy, ana bo'lmasa. Qanday o'ldiramiz endi ularni? Ey, urmayapti. Ey, bolalar qaranglar. Ko'ramiz xolos ekan bulardan. Uy, ana. Endi oyog'iga solamiz. Gulab turishim qaranglar. Oh yeah, baby. Ding. Ting. Maji, hanım. Ural. Vurmayapti bu. Xullas, Enderman'ligiga o'tamiz xullas. Enderman'da gigantiga o'tib qo'yamiz. Uy, ana. Bu big emas. Kichkina. O'rtachami? Yo'q, mendan ham baland ekan. Ana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. Ular beparosat. Tozalaydi. Endi golemligiga o'tamiz. Yani beparosatlik qilmasa bo'ldi. To'xtanglar, yomg'ir to'lab olaylik-da. Hop. Ana bo'lmasa. Tozalan. Ana tozalandi. Endi golemni qo'ysak, judayam zabardastmi? Menim bag bo'lyapti, uzoqlashsam. Yelkanlarini qaranglar, pressmi bu? Qonida press bormi-ki? Oho. Press emas. Mutant emas bu. Qani? Ha. Tepaga chiqsak nima qo'yar ekan, u qaranglar. Zo'r ekan. Endi u skelet ko'ramiz. Skelet qanaqa ekan? Oldiga qo'yamki. Ikkalasi bak-bakka ursa, u qatiyat tushganda. Ana aytdim, qo'yilmayapti. Turishini qaranglar, qimirlamayapti ham-da. Urilmayapti ham bu. Voy dod. Nima qilamiz endi? Ovoz kelyapti, qimirlamayapti. Yomon qatirib qo'ydimi? Yelkasini qaranglar, kallami u? Shohmi u? Qatib bol, video to'xtatib turaman. Ana ishlar. Desam ishlama. Ovoz kelyapti, bo'ldi. Uy, ana bo'lmasa. Cho'chitdi meni. Deb. Davay, endi qo'yib ko'ramiz. Qo'yal. To'xtat. Endi boshladik. Voy. Blokmi bu? Blok emas ekan. Vuy ana.
Shunisi zo'r ekan. Bironta mutant qo'paylikmi oldiga. Mana zombi qo'payamiz. Do'stlar, yana qo'yilmay qoldim. Osmonda uchib turibdi. Piningga ham aytdim deb. Yana to'xtatib turamiz. Eshtinglar bolalar, eshtinglar mana. Ovoz kelyapti, qatyapti. Turishni qaranglar, anqayib. Kamonlar ichida yuramiz biz. Bitta qarasang, kallasi manetta bo'lsa, e'tibor bermaylar bunga. Ya shu qilyapti turgan odamni tanishtirib qo'yaymi, o'zi tanigansizlar. Bu Islombek Minecraft. Bas. So'kinmang. E'tibor bermaylar so'kinganiga. Bola ham Minecraft. Robot modini qo'shib. Livoyni urib kelyapti. Bizda mod qo'shilyapti. Eshitdinglarmi ovozini? Buloq qaytdi bo'ldi. Endi qo'yib ko'ramiz. Ba'zi qo'yilmayapti bolalar. Voydod degim kelib ketyapti, lekin voydod deyolmayapman. Men qo'ychumma, lekin bu qo'ychi bo'lar. Bola hozir mod Pinni o'lyapti lekin bola. Bola hozir mod qo'shdim dedim-u. Shu modda qarasam bitta ratsiya turibdi. Bitta otsam qarmoq tushyapti-da. Qanaqa bug u? Baydi yomonda bu. Islombek Minecraft. Bu Asl ismi Islombek. buniki Javohir. Ey, nimaga aytdingiz? Shetini o'chiraman. Menikini ham o'chirib. Yo, o'chiraman. Menikini ham o'chirib yuboring. Menikini. O'chiraman babi, ikkalamiznikini. Babi biladi bolalar. Javohirlik. Ismim. Anaqa ismim. YouTube'da lider. O'zi kim yozmagan birinchisi. Yangi akkaunt ochdim-da men. Sizlarga aytmadim. Aytgim kelmadi. Xullas, boshqa mapga kirib, boshqa dunyo yaratamiz. To'xtab. Salom do'stlar, yana qaytdik. Kirmoqda, kirguncha nimani reklama qilaman. Mana do'stlar, modlar kerak bo'lsa, Uktamu Modus kanal bor. Uktamu Modus dunyodagi eng zo'r modlar. Reklama xizmatlarimiz ham mavjud. Reklama xullas shunaqa modlar jo'natadi. Minecraftlar ham bor. Modlarni zo'rlarini jo'natadi. Uktamu Modus ham YouTuber. Xohlasanglar ko'rsataman. Mana bolalar, qo'yib beraman xohlasanglar. O'zi yangi yil yaqinlashyapti, lekin men haligacha sizlarga topoviy yangi yil haqida modlarni ko'rsatganim yo'q. Davaychi buni to'g'rilaymiz. O'tkazamiz. 1-2 kunlar qoldi. Qor yog'ayotgan bo'ladi. Hamma aytlarda ham qor yog'adi. Короче, shunaqa qo'llar ko'rsatarkan bo'ldi. 2026-yilda boshida Mana shunaqa modlar nima jo'natadi. Xohlasanglar chatdan gaplashsanglar bo'ladi. Bunaqa yangi yilga narsalar bor. Shuni video qilib chiqaradi. Mana do'stlar, video shu yerda to'xtatib turamiz. 3 ta mobni nima qildik? Vaqtim bo'lmay qoldi. Shuning uchun shu yerda to'xtatamiz. Ikkinchi qismini ertaga yoki indinga chiqaramiz. Xayr do'stlar.